Toshkent davlat Toshkent davlat Toshkent davlat Toshkent davlat texnika universitetining Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti. Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti qariyb bir asrga yaqin faoliyati mobaynida nafaqat mamlakatimiz, mintaqamiz, balki jahon miqyosidagi minglab salohiyatli kadrlar, ilm-fanning ilg'or vakillarini tarbiyalagan, ilm-fan maktablarini yaratgan nufuzli oliy ta'lim dargohi hisoblanadi. 1920-yilda tashkil etilgan Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti dunyoning top 1000 universitetlari qatoridan joy oldi. Ta'limning ko'plab, ya'ni muhandis kadrlarini tayyorlash bo'yicha respublikadagi tayanch oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Universitetimizda ayni paytda 20 mingga yaqin talaba bakalavriat va magistratura yo'nalishlarida tahsil olmoqda. Shuningdek, 42 ta doktorantura ixtisosliklari bo'yicha 490 dan ortiq yosh tadqiqotchilar ilmiy faoliyat bilan shug'ullanmoqda. Universitet tarkibida 5 ta fakultet, 53 ta kafedra, 5 ta zamonaviy jihozlangan o'quv korpuslari, 48 ta o'quv va ilmiy laboratoriyalar, akademik litsey hamda umumiy kitob fondi, 18 mingdan ortiq bo'lgan axborot resurs markazi va uning fakultetlaridagi 6 ta bo'linmalari, 13 ta yotoqxona, sport turlariga mo'ljallangan zamonaviy sport saroyi va sport maydonlari mavjud. Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti xalqaro maydonda ham salmoqli yutuqlarga erishib kelmoqda. Xususan, QS World University Rankings dunyoning eng yaxshi universitetlari reytingida 901, 950 o'rinlarni qayd etib, top 1000 universitetlar qatoridan joy oldi. Times Higher Education Impact Rankings xalqaro reytingi barqaror rivojlanish maqsadlari bo'yicha dunyoda 801, 1000 o'rinlarni qayd etdi. Shuningdek, ilmiy maqolalar soni bo'yicha respublika oliygohlari o'rtasida so'nggi 3 yil ichida ilmiy tadqiqot natijalari asosida 2000 dan ortiq ilmiy maqolalarni jahonning nufuzli jurnallarida chop etib, yetakchi o'rinlarni qayd etmoqda. Bugungi kunda Toshkent davlat texnika universitetida 5 nafar akademik, 118 dan ortiq fan doktori va professorlar, 358 dan ortiq falsafa doktori va dotsentlar faoliyat ko'rsatmoqda. Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti respublikamizdagi yetakchi muhandis kadrlarni tayyorlashda o'zining uyushqoq va kuchli jamoasi bilan mas'uliyatli faoliyatini muvaffaqiyatli davom ettirmoqda. Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universiteti bu ilm-fan mujassam bo'lgan dargoh.